Yo, what's up? Assalomu bugun как do'stlar. Assalomu. Hoş men yangi video o'yimda do'stlar. Men YouTube'da yangi odamman va yangi hozir montaj qilyapman va bu yangi videoyim. Da. Men yangi video qo'ydim. Agar shu videoga 5 yana mening do'stim bor, ismini ham esimdan chiqarib qo'yganman, o'zidan so'rayman keyin. Ha, yana shu videoga 5 ta like olsa biz keyin men do'stim bilan o'ynayman, o'sha do'stim bilan o'ynayman. Agar 5 ta like olmasa biza yo'q, qilolmaymiz. Agar shu videoga agar 10 ta like bersanglar, keyin ikkinchi video keyin mayli ana bitta tayoqcha verstach mana do'stlar mana qilich yasaymiz, kircha yasaymiz. Ho'kiz toporga yetmadi, toporga nima yetmadi? A, cho'pcha yetmabdi. Ha do'stlar, mana topor va biz rivojlanamiz. Ha do'stlar, shu video yo'lbars elovi? Yana yo'lbarsmi? Yo'q, what the fuck, yo'lbars. Ma'qul dedi, qishli zonada spam qildi, fuck qo'yibdi. Yuguramiz shu qishli zonada. Ha, yana do'stlar, videoga kanalga obuna bo'lib, videoga qo'ng'iroqchalarni bosib, shu like ko'paytirsanglar. Nima bo'ldi? Hello, nima? Ha, ko'zimni ko'rdi chog'i. Do'stlar, Minecraft g'alati ekan. Minecraft emas, Craft 3. Mayli. Endi biz bunker quramiz, bunker. Bunkerda yashaymiz bugundan boshlab. Ha, yana do'stlar, agar shu videoga aytganimdek shu 5 ta like sebebi do'stim bilan g'orda yashab qolishga harakat qilaman konda. Konda hi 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 ha ha. Agar do'stlar, men o'zim tanishtiryapman. Yana Craft Gamingman, kanalimni ismi ham Craft Gaming. Keyingi videoda biz normalniy zona topamizda, rivojlanib o'sha yerda shaxta topamizda, shaxtada yashab qolamiz. Yo'llarni yopamiz, do'stim bilan ish qilamiz. Ya'ni biz judayam ko'p urush qilamiz. Mana bundan biz shuni yasab olamiz. Bu bo'lsa ol shu yerda chiqajog'i. Yoqib qo'y. Yo'q, bu ol shu yerda chiqajog'i nima? Strela zombilar. Yopmaymiz, chunki bizga fakel kerak hozir. Fakel uchun ko'mir kerak. Ko'mir uchun bizda ko'mir yo'q hozir. Jinlarlar olsin. Ko'mir bo'lganida edi. Mana bunga qurib olamiz. Va do'stlar, sizlar bilan bugun men gaplashib olaman. Mana men desanglar va kircha yetdi do'stlar. Короче, ha do'stlar, hozir nima balo bu konga. Ha, yana do'stlar, sizlar bilan men pechka yasamoqchi edim. Pichoqchi vaqtlarimni shunga ketkazib pechka yasolmayman. Sandiq ham yasab olamiz har ehtimolga qarshi. Mana hozir 1 minut do'stlar. Do'stlar, davom etaman. Короче, bu Minecraftning yo'q bo'ldi. Bo'ldi mana, sharoitcha qoldik. Zo'r sharoitcha. Sharoitmi? Qanaqa sharoit? Короче, bizning go'shtimiz yo'q hozir. Kerak narsalarni solib qo'yamiz. Mana bu qilich kerak bizga, bu kerak, короче. Bu yoqqa qaraymiz. Bu yo'q qo'yapti. Qanday chiqishni o'ylash. Bo'ldi, ona. Mana kiraylik ham versiyaga. What the fuck? Versiyada nima bor? Yo'q, qo'yamiz ana. Yig'in. Ibi ana nima narsaga bo'ldi. Mana buni yasasi yo'q. Mana buni yasaymizmi? Mayli do'stlar. Yana tuman bo'lib ketdi. Tuman nimaga ketmayapti? Do'stlar, mana 5. Ha, do'stlar, men sizlarga hamma joyini tanishtirib o'tdim. Yoqalarimni ham tanishtirdim. Короче, sizlarga bo'pti do'stlar.